Navbatdagi xonadonimizga PowerTech 330 avtomatikasini o'rnatib berdik. Avtomatikamiz 24 volt ishlaydi. Встроенный akkumulyatori bor. Akkumulyator zaryadida 20 marta eshikni ochib yopishga kuchi yetadi. Zaryad akkumulyator ishlatilmagan holatlarda холостой ход, ручной kalit orqali ishlatish mumkin. Komplektida pult to'rtta chiqadi. Uchta ручной, bitta настенный bo'ladi. Avtomatikamiz бесшумный ishlaydi, скоростной. Telefonlarga удаленный доступ orqali, Wi-Fi orqali, Bluetooth orqali ulasa bo'ladi. Dunyoni любой xohlagan shahardan telefon orqali ochib yopish mumkin и ochilib yopilishini kuzatish mumkin. Avtomatikamiz препятствие funksiyasi bor. Препятствие funksiyasi nimadirga tegsa, to'xtaydi. Ochayotganda ham, yopayotganda ham to'xtaydi. Калитка rejimi bor. Sensorlari bor. Avtomatikamiz yopilayotganda замедление funksiyasi, bu ozgina eshik yopilishiga ozgina qolganda sekinroq yopiladi. Ochilayotganda ham mana yopilishi плавно, sekin, bu замедление funksiyasi. Замедление bo'lib, sekin, плавно yopadi.